qilmoqchiman. Suhbatimiz boshida siz bilan aloqaga chiqishim kutilmagandi bu. Hozir ismingizni aytvordim. Yo'q, ismim bilan aytavering. Yo'q, ha. Men siz haqingizda bir fikrim bor, o'zimni qarashim. Boshda aytdim, eshitdim, shifokorman. Sizda pedagogik mahoratni men sezganman. Institutda juda ko'p domlalarda ma'ruza eshitganmiz. Ba'zi bir insonlar bor, ilmini 100% bilsa 10% tushuntira oladi. Ba'zi bir insonlar bor, 90% biladi, 10-95% darajada yetkazib bera oladi. Sizda shu bilgan narsangiz maksimal yetkazib bera olishni ko'rganmiz. Men masalan sizni tanimayman bevosita. 50 million atrofida bitta mazhabga mansub bo'lgan millat bu, menimcha eshitishimcha biz ekanmiz, o'zbek millati. Shu millat yurt emas, millat ham, ya'ni bu O'rta Osiyo hududida butun dunyoda tarqalgan o'zbeklar uchun qilayotgan xizmatlaringiz tahsinga loyiq, Xudoim ajrini bersin. Alloh qabul qilsin. Savollarim bor edi. Savollarim bor edi. Endi siz zo'roq javob beringiz, boshqalarni kutib qo'ydimmi deyapman, chunki ba'zi bir yana bir iltimosim bor edi shu tinglovchilaringizdan, tinglovchilarimizdan, do'stlarimizdan. Siz endi doktor siz doktor unvoni berilgan, ba'zi bir masjid imomidan so'rasa bo'ladigan savollarni sizga berishyapti-da. Biz tinglovchi sifatida sizni vaqtingizni qizg'anamiz-da. O'shanga ko'proq anaqa sizni darajangiz bilan savol berishsa, do'stlarimiz agar to'g'ri tushunsa. Chunki o'zingizning fikringiz qanaqa? Yo, endi siz o'ylaganchalik bo'lishimizni Alloh taolo nasib qilsin. O'zim haqimdagi bunaqa gaplarga biroz mubolag'ali gaplar deb qarayman. Lekin harakat qilyapmiz. Alloh subhanahu va taolo bizlarga o'zini diniga xizmat qilish sharafini nasib qilsin. Hozir zotan qilayotgan ishimizni xizmat deb aytishga xijolat qilamiz. Biz o'zi oddiy oddiy hamma bilish kerak bo'lgan narsalarni aytyapmiz. Olimlar oldiga bizni qo'ysa, olimlarni odamlar ko'rmagani uchun bizdan so'rayapti-da, bizga qo'limizga mikrofon tushib qolganligi olimlarni yo'qligi sababli. Albatta bu xalqimiz o'zi so'rash kerak bo'lgan, bilish kerak bo'lgan narsalarni so'rashga haqqi bor. Erkin bizni auditoriyamiz va ko'pchilik e'tibor bersangiz, ko'pchilik eshityapti bizni. Sababini endi o'sha yuqorida aytganimizdek, olim odamlarni ko'rmagan uchun xalq eshityapti. Biz bilganimizni samimiy yetkazishga harakat qilyapmiz. Lekin buni bu vaziyat ko'p ba'zi odamlarni g'ashiga tegyapti. Masalan, SSR paytida asosiy urg'u ziyolilarga berilgan. Millatni loyga botirgan ham ziyoli bo'lgan o'sha paytda. Ateizm targ'ibotini ham tarqatgan o'sha ziyolilar bo'lgan. O'sha ziyolilar SSRga qattiq xizmat qilgan, SSR tizimiga. Vaqt aylandi, millat mustaqil bo'ldi. Bizni turkiy, ya'ni o'zbek zabon musulmonlarimiz tezlikda yana qadimgi tarixini o'rganib, o'zini kimligini bilib, bilsa yoki bilmasa diniga amal qilib, harakat qilib, musulmonligini, sha'nini himoya qilib, ancha oyoqqa turdi hozir. Bu vaziyatdan kelib chiqib, ziyolilarning, ya'ni ko'zga ko'ringanlari dunyodan o'tib ketdi. O'sha davrlarda ham qo'ldan kelgancha diyonatni saqlagan ziyolilar bor edi. Erkin Vohidiblar bor edi, Tohir Maliklar bor edi, bu Abdulla Oripovlar bor edi. Har kimni shaxsiy hayoti o'ziga-da, lekin ziyoli odamlar edi shular. Bular dunyodan o'tgandan keyin maydonda ziyoli o'laroq ko'zga ko'ringan deyarli odam ko'rmayapmiz biz. Nimaga? Xalqning ichiga kirisha olmayapti. Yozgan asarlarini xalq o'qimayapti. Xalq o'qiy oladigan asar yozisha olmayapti. Keyin nima bo'lyapti? Bular endi eski uslub, SSR paytidagi uslubga ko'ra bizga hujum qilyapti. Nimaga? Ularni go'yoki ko'zini biz bog'lab qo'yganmiz. Bizning auditoriyamizga nima deyapti Shukur Jabbor? Ey maşallah. Telegram yana chiqib ketdi. Hozir. Men bilmasman bu haqida ma'lumot, maylimi so'rasam. Uzr, men Telegramdan chiqib ketib qolgan. Gapirayotgandim, buni Allohning hayotlari bilan bog'liq bitta savolim bor edi. Hozir men jumlani sizga qiziqdir shu savol. Jumlani tugatib qo'yay, keyingi savolingizni berasiz. Demak, o'sha biz Facebookda bu jonli ketyapti. Facebookdan eshitib olasizlar. Orada men gapirib o'tiribman, Telegramdan chiqib ketib qolgan. Xullas, o'shnaqangi SSR paytidagi ziyoli ko'ringan va hozirgi kunda xalqning ichida o'zini xalq bilan aloqasini uzib qo'ygan, o'rtada jarlik paydo qilib qo'ygan, shu Shukur Jabborga o'xshagan odamlar
bizni chala mulla auditoriyasi manqurt munofiq deb tosh otib yotibdi. Ularda ziyolilik statusi SSR paytidagi ziyolilik statusi. Biz mustaqil bo'lganimizdan keyin bu millatning vijdoniga javob beradigan ziyoli statusi qolmagan bularda. O'sha ma'noda bizga tosh otishyapti. Lekin biz aytamizki, yo, bizning auditoriyani aqli xushi joyida. Bizga savol beradigan odamlar oddiy shar'iy masalalarni so'rayapti. Bu masala boshqa sohada bizdan ancha baland odamlar, saviyasi baland odamlar. Auditoriyamizni manqurt deyotgan odamlar javob berish kerak, bu auditoriya manqurt bo'lishi mumkin emas. Yosh bola hammasi deydi. O'zini chekirdi, 46 ga kirdi, shukr Jabbor. Bizning auditoriyada 50, 60, 70 li yoshli odamlar bor. Aksariyati biz ana YouTube'da bizni statistikamiz turadi, YouTube statistika beradi. Sizni videolaringizni qaysi yoshdan qaysi yoshgacha ko'rishyapti? 30 yoshdan 50 yoshgacha odamlar ko'ryapti. Asosiy auditoriya. Yoshlardan bor, 15 yoshdan 30 yoshgacha ham odamlar bor. O'sha ma'noda yo'q, berilaveradi savolni. Bilsak javob beramiz, bilmaganlarimizni o'rtoqlashamiz.